Assalomu alaykum. Malibu 2 avtomobili sotiladi. Turbo premier qilingan. 2020-yil salondan chiqqan. Probega 39 ming kilometr yurgan. Kraskasi bor. Ichiga o'tmagan. Original Volkswagen 20lik diska balon qo'yilgan. Avtomobil polni polirovkadan chiqqan. Nomer pastga tushirilgan. Shumka qilingan. Aquaprint. Chihol podzakaz. Parok spoiler qilingan yumshoq hadavoy. Narxi 25700 dollar aytilyapti. Murojaat uchun telefon raqami 97 lik kod bilan 764 29 28.